Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, assalomu alaykum aziz jigarlar, obunachilar, bor ilaga shukur. Aziz vatandoshlar, ushbu videorolik qisqacha videorolik qilishga harakat qilamiz. Bu videorolikda men shu YouTube kanallarimdan daxot olishdi kursni o'taman. Xo'p, bu videorolikni nima uchun chiqaryapman? Oldin ushbu savolga javob berib o'tsam. Ushbu videorolik ayrim bir negativchilarga tegishli. Ko'pchilik yozibdi, Peterga qaytib kelibsan, Rossiyaga kelibsan, значит senga O'zbekiston YouTube kanal pul to'lamayapti, ya'ni YouTube'dan hech qancha pul ishlay olmagansan, puling tugagan, u bu degan gaplarni ko'pchilik yozib negativchilar. Men shularga qisqacha bitta videorolik javob tariqasida qilib o'taman. Albatta, balkim kimlargadir motivatsiya bo'ladi, albatta, yaxshi bo'ladi-ki, ular ham YouTube kanal ochib, xudo xohlasa, unaqa soqqa ishlaydi degan umidda ham ko'rsataman buni. Xo'p, bosamiz do'stlar. Допустим, mayli, kelinglar, aprel oyidan boshlaylik. Mana aprel oyida men qancha ishlaganman? Vimatini men pastiga qaraymiz. Men bu yerda 568 dollar ishlaganman. Xo'p, ketaveramiz. May oyida, mayli, men O'zbekistonga ketgan oyimni ko'rsatsam, may oyida qancha ishlabman? 1141 dollar ishlaganman. Vimatini ko'ramiz, aziz vatandoshlar. Albatta, bu oylarda men O'zbekistonda erdim. Xo'p, yana ishlaganman. Endi ba'zan yaxshi oylik, ba'zan kamroq bo'lgani sababi bu O'zbekistondaligimda ko'p aylandim, videorolik qilmadim, shuning uchun ozgina mana tushgan 576 dollar bo'lgan. Xo'p, keyin mana bu yerdan yana mana ko'raveramiz. Talish ko'raversa mana 773 dollar bo'lgan. Va hokazo. Korotcha, aytmoqchi bo'lganim, O'zbekistonda bo'lsa ham YouTube kanali pul to'laydi. Negativchilar, ko'ngillar xotirjam bo'lsin. Mani o'zimni rasxodlarimga ushbu pullar eng kami ko'rdinglar 500 dollar ishlagan bo'lsa ham O'zbekiston puliga 5,5 million bo'ladi. Yetib ortadi, Xudoga shukur. Bu prosta bitta kanalimdan keladigan daxlat. Hozir ikkinchi kanalimni ko'rsatib o'taman albatta. Ikkinchi kanalimni ko'rsatmasimdan oldin ko'pchilik qiziqqan savollarning yana bittasiga javob berib o'tsam, bir kunda qancha kanal pul ishlayotganiga ham ko'pchilik qiziqadi. Uni ham ko'rsatib o'taman. Hozirda men Rossiyadaman. Yaxshi-yaxshi videorolik qo'ldan kelguncha chiqaryapman va daxlat yaxshi bo'lyapti. Ko'rsatib o'taman. Допустим, bir kunida, masalan, 15-oktyabrda hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. 15-oktyabrda qancha ishlabdi? 192 dollar ishlabdi. Bu bir kunda ishlagan kanalda puli. Xo'p, bugungacha sizlar necha 20, 15, 16 ni ko'rsatdi sizlarga. Xo'p, ustuni bossak 16-oktyabrda 267 dollar ishlagan. Mana bu yerdan ko'rishimiz mumkin. Xo'p, ketaveradi shunaqa. Mana 17-chi chislo 227 dollar. Xo'p, boshqasi yo'qmi deyman? Yo'q, endi уже 2 kun zadeshkasi bilan ko'rsatadi YouTube. U shuna shunaqa ketaveradi. Ya'ni bir kunida maksimal darajada 250 dollar kanal Xudoga shukr pul ishlayapti. Bu bitta kanalimdan. Mana endi ikkinchi kanalimni ham ko'rsataman. Xo'p, qarab tursanglar hozir mana bu yerdan bunday qilib olmadim. Xo'p, aziz vatandoshlar, mana bu UzVov TV kanalimiz. Buni ham ko'pchilik bilasiz, hali kichkina kanal bo'lishiga qaramasdan, Xudo xohlasa, bu ham yaxshigina daxlatga kirgan, yaxshigina pul ishlayapti. Mana UzVov kanalimizni daxloti, ya'ni bu opshi 28 kunlik daxlat ko'rsatyapti, mana bu yerda ko'rsatyapti. Ko'ryapsizlar, 28 kunda 921 dollar ishlagan, masalan, bu kichkina kanalimiz. Xo'p, bu ham xuddi shunday, mana kunlik daxlatini ko'rsatishi mumkin. 69 dollar ishlagan, bir kunda ishlagan puli mana 69 dollar ishlagan. Xo'p, ketaveradi, 75 dollar ishlagan, 110 dollar ishlagan. Допустим, ketaveradi, 69, 59 dollar ishlagan, mana shunaqangi. Aytmoqchi bo'lganim, yana qaytarib aytaman, bu videorolik albatta birovga maqtanish, pul yo boshqa narsa emas. Prosta kimlargadir balki motivatsiya bo'lar. Chunki ko'pchilikni ko'raman, oddiy telefon o'ynab, igra o'ynab yoki bir qanaqangidir oddiy TikTok tomosha qilib behuda vaqtini sarflaydi ko'pchilik. Undan ko'ra kelinglar, mana murojaat qilinglar, biz sizlarga o'zimizni ustozlarimizni pirlagat qilamiz, qo'limizdan kelsa o'zimiz yordam beramiz sizlarga. Lucha YouTube kanal ochinglar, soqqani qilinglar. Bir oyda eng kamida 500-600 dollar ishlasanglar ham bu ishdan tashqari holat, zo'r deb o'ylayman. Mani fikrim bu, shaxsiy fikrim albatta. Masalan, bu ishimdan tashqari holat. Ko'pchilik biladi, ko'pchilik bilmaydi. Ishimni ham qilaman va ishimdan tashqari
Dəgi bu mənə bir filusda kiskinə biznesim desəm ham adaşmayman. Bu pulla qaytarıb aytaman, məsələn bir ayda 600-700, 1400 dollar, 1500 dollarga çıxan işləyətdikanlar görgənlərizdik. Xoq, bu pulla prosta tak YouTube pulagan oyligi, yəni YouTube bergan pul bu. Atak reklama datillar bor, sizga kargo yoki boshqa mobil mashinaga o'xshagan narsalar ham sizga reklama pullarga tiladi. Ulardan atelni 2000 rubl, 3000 rubl, 5000 rublgacha reklama olasiz. Ya'ni u xohish usulda. U ham bir qo'shimcha daromad. Xo'p, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Maqtandi, maqtanyapti deb o'ylamaysizlar degan umiddaman. Prosta bir ikkitasi asabimni buzib, Telegramdan 2 kommentariyalardan yozgan ekan. Shuning uchun men ko'rsatdim, albatta ushbu videorolikni qildim. Rahmat e'tiborlaringiz uchun xursandman. Podeshkada bo'linglar, klass bo'lsamiz, ushbu kanallarimizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Boringlarga shukr, biz sizlar bilan EuroTV, UzoTV kanali va aytib o'tish joiz Zaprit deport ofitsialni tekshirib beramiz. Bir gün 300 rubl bemalol murojaat qilishingiz mumkin Telegramlarimizga. Sizni Zapri deportlaringizni nechinchi slodan nechinchi slogacha hammasini ko'rib, o'rganib beramiz. Shunday ekan, O'zbekiston doim gazni bosamiz. Sog' va salomatlikda. TikTok kanalimiz bor, EuroTV 1 deganda TikTok kanaliga ham kirib, tomosha qilishingiz mumkin. Instagramimizga obuna bo'ling va kanallarimizda sizlarni kutib qolamiz. Sog' bo'linglar.